Assalomu alaykum hammaga, hammalarga xayrli kun. Mana bizani kunimiz bugun qattan boshlandi. Albatta uydan emas, daydalarga farqi yo'q. Mana qattamiz. Ha? Mana. Uchun ozgina bo'lsa ham video olishga harakat qilaman. Bugun shanba, dadamiz uyda bo'ladigan kunlarim. Uchinchi oilaviy ko'chaga chiqdik. Mana bu yerda amakimlar yotibdi. Cho'zilib, yalpayib, mana ish qilgan shekilli qolatgan bo'lsa. Ertalabgacha, ha. Leyla bu yerda sochlar alvasti, chunki yig'lagan. Tishlari pop chiqyapti. Uchinchi ozgina mazasi yo'q. Uyda qiynavorida bizani uchinchi ko'chaga olib chiqdik, o'zi kelib qolardi. Nevota Temur ekan. Leyla birpas rasm tuzdi. Endi hech narsa yoqmadi. Nastroyenie yo'q bugun, bulut hamma yoq, quyosh yo'q. Bo'pti, ketdik. Amaki halam yotibdilar. Bu yerda mana muzey ichida mana shunaqa magazinlar bor, suvenirli magazinlar. Yo'dan mana chizgan artlari, polkalari, o'zi brend qilib yasagan bular hammasi. Sumka chiqaraman, qarang. Chiroyli bo'lsin. Bu yerda juda ham qadrlashadi shunaqa narsalarni. Bu bo'lsa Singapurni mana milliy materiallardan bittasi. Bizlar atlaslarimizga o'xshagan narsa bu ham. Buning ham o'zining materiallari bor. Va Singapurda suvar desam shunaqa materialdan forma kiyishadi. Faqat yashili, golubuyi. Nima ekan bu? Patnas ekan bu. Judayam chiroyli. Narxi ham chiroyli o'zi kerak, 100 dollar ekan. Видели носочки? Да, видела. Папа где? Я не знаю, с ним гуляешь, как будто бы, знаете, на время вот гуляете, рассматриваете, вот 5 секунд как будто бы есть. Приехали в Франкфурт. И буду идти крыш, у нас пули джойдеп, это мимо, чеки. Albatta degan joylari bor, pulli joylari bor. Pulli joylariga albatta keltirilgan narsalarni ko'rish uchun ko'rsanglar bo'ladi. Anaqa oddiy narsalarni bepul ko'rsanglar bo'ladi. Ichida bolalar uchun o'tirishga joylar ham bor, tizishga narsalar ham bor. Ular hammasi bepul. Qimmatsa ham pullamas bo'lsa. Mana nasi yemoqchimiz, qorin och. Mana bugungi ob-havo ma'lumotlarini tanishtirib o'tsam, mana bugun havo juda ham zo'r. Singapurda har doim qattiq remont qilishadi yoki qandaydir buzishadi, qattiq buzib qurayotgan bo'ladi. O'shaning uchun hayron bo'lmanglar, har doim bitta chang ekan deb. Nima bo'layotgan bo'lsa, hammasi yaxshilikka, chiroyli bo'lishi uchun. O'shaning uchun. Shu mashina yo'lda tez o'tib oldim. Judayam ko'plar savol berishgan, Shahnoz opa, Singapurda hijobda yurish normal holmi? Hech kim tegmaydimi ularga deb? Yo'q, nimaga tegish kerak? Singapur misol uchun musulmon shahar bo'lmasa ham, to'g'ri shahar bo'lmasa ham, hamma millat va hamma din yashashga haqli bo'ldi. Hech kim bir-birini haqorat qilishga haqqi yo'q. Bunga jazo juda ham yomon.
Ixchiqim, kichkin millat to'g'risida gapirish ham mumkin emas, unga ham jazo bor. Har bir so'zingiz uchun javob berishingiz kerak bo'ldi. Shuning uchun musulmonlar ham, kristianlar ham, budistlar ham hammasi bemalol yura oladi. Mana uydagilar tursin boy ko'rgan kirib ketishdi ekan, ular topa olmayapman. Hatto ular nima ko'rishyapti? Tushunmadimmi? Nima ko'rmaymiz albatta. Tursin boylarni ko'rmayman, tursin boylar. Temur jonidili. Mana qizim nastaynasi uchlar pop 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 yorib chiqyapti-da. Issig'ini chiqardi. Uyda o'tirgan sari televizor ko'rmadi, televizordan albatta odam kasal bo'lib qoladi. Bu odam mana. Tursin boylar, bular narxlari falon pul. Bular hammasi originali. Albatta originali bilan original olmasidan farqi bo'ladi. Men anaqaga aytaman Temurga sizga tushuntiradi. Mana zo'r qo'shdi mana qaranglar. Deyasini yomg'irimda tomchilagan. Ana. Faqat degan anaqa bor, telefon bor. Yomg'ir qilishdi mana shunaqa. Yopar ekan. Bu ham o'sha anaqani Tursunboy bir turi. Yaxshi ko'raman mana. Yonimda mana. Adashmasam bu Xitoy brendi mi? Okey. Dalsh. Funan. Singapur. Judayam molodezniy joy, ichida sinema, hamma narsa bor, kino, kinoteatrlar bor. Judayam ko'p sportivniy narsalar bor bu yerda. Asosiy mana shu yoshlarni ko'rasiz bu yerda. Quchoqlashib Açam açam kılıp yürgenlerine. Singapur ülkesiyle abizayın üstüne göre gelip kirliyle. Çünkü hemen joyu uzun gelişi geçti var bu diyeyim. Sonuçta bir tanesi Gangnam style stil de kılınken. Bir tanesi Amerikan stil de kılınken. Şimdi göre gelip diyeyim. Kutay. Hindistan göre gelip. Bir tanesi hemen yani. Sekiyen şaşmasından tıkılıp turuyla. Kamida sizlarga yo'man degan 10 kunga tavsiya qilgan bo'lardim bu joylarni. Ishonchmasdan aylanishlarni. Chunki Singapur juda ham kichkina shahar bo'lganidan juda ham ko'radigan narsalari juda ham ko'p. Mana mana yaqin devorga chiqib, maymunga o'xshab o'tsanglar bo'ladi. Number. Big men way boomers. Judayam ko'plar yaxshi ko'radi, men shu vaqtda tushunmayman, to'g'rimi? To'g'ri, meksikansi. Judayam ham anaqa maqtidilik, men umuman tushunmayman bu vaqtda, bor-yu. Yeremni. Plov. Только плов и масала. Плов, конечно, понимаем. Ой, мазали пловка берады-ку, то'g'rimi? Kechagi shormaymi? Mazza qilib ichding-ku, to'g'rimi? Очень вкусно. Mana bu yerda studentlar tizgan o'zini ham anaqasini ishlarini shu yerda bo'lishgan. Buni juda ham chimiz qilishadi Singapurda. Qanaqa tizgan bo'lsa ham o'sha anaqani bolalarni yana ham kuchli qilish uchun shu narsani qilishadi. Kim? Momma bo'l. Itarma. Push. Kipush, kino, kino temo. Okey, yo. Bu kadar gene kırdı, kino mayı işi bilmedi, kino işte ya. Olduğumuzdan çıkanı yeri, toz bokstamıza. Kari zakas kıldım uzumge, adam zam kari zakas kıldılar, gurucu bulan. Uzum ya şuna video göktüreyim. Bana hiç kim video görmüyordu. Video görgenizden yok ki, kornum çıkan boları yok ki. Xo'sha mana qanaqa bo'ladi yoki kimdir baqirayotgan bo'laman. O'shaning uchun mana o'zimga o'zim mahliyo bo'ladi videoga olaman, xo'p. Yo'q, o'zingizni ko'proq ko'rsating desizlar, to'g'rimi? Men normal videoga oladigan odamni o'zi yo'q. O'shaning uchun xabar bo'lmaydi. Sizlarga chiroyli joylarni ko'rsatishga harakat qilaman.
Я қараймын, я қараймын, көзім қылып кетеді. Короче. Мана оқатланып чықтық. Мана şu yana güzel joydamız. Juda ham şu joy yaxşı görürəm. Juda ham mana başqa şəhərlərə düşüb qalğan deyə bilərsiniz. Bu da çünki boya etib ötkəndik. Həmə joyu özünə yarasha çiroyu var. Özünə yarasha nima tur bərə olar sizlərə. Yuxsun degan joylarimizdan ham bolalarimizga, bizga ham yuxsun. Hammamizdan bolalarimizga yuxsun. Chiroyli mashina. Ko'zim tushib qoldi, sizlar tez bo'lib oldim. Mana qizim yaxshi narsa yoqmayapti. Tishlari. Ay, mana. Sal o'ziga kelyapti. Guruch yeb oldi. O'sha o'ziga kelyapti azgina. Havo zo'r bo'ladi, shamol bo'ladi. Singapurda har doim yoz, anaqa yomg'ir. Yoqqanda anaqa suv bo'lib ketmaydi. Yana o'sha yerga keldik, mana o'sha yerga kelib. Albatta birinchi bo'lib hojatxonaga, chunki bolalarim yarim yo'lda qistab qoldi degan gaplarni gapirmasdan, bilasizlar, eng qiziq joyda bolalarni ki har doim shunaqa bo'ladi, yo qistab qoladi, qorni ochib qoladi yoki nimadir bo'layotgan bo'ladi. Yana yotib turaman yalpayib. Mana nima qo'shib yotib o'tib bo'ladi. Oo. Mana bitta mana futga tursanglar, dorasini tursanglar bo'ladi. Mana mani qo'lim, mana nimaqa tuzyapman endi hozir. Ert tutup gitken dedi. Hop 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 hop. Bunları görüş hammasini ichiga kirish bepul. Farqi yo'q, siz fuqaromisiz, turistmisiz, farqi yo'q bu joyi. Nima turli albatta pulli joyi bor, bu aytib o'tganimdek. Tekin joylari ko'proq. O'shuncha shoshilmasdan aylansanglar, bunaqa narsalarni Google dan qidirib. Oo! Selamünaleyküm. Albatta men YouTube'imga obuna bo'linglar yana. Ezdan chiqmasin, kelmoqchi bo'lsanglar albatta men YouTube'imga qarab. Vau, vau, vau. Botana Singapur. Xo'p, yelkani ko'tar, yaxshilab yelkani ko'tar. Yigitlar yelkasini ko'tarib yuradi, bu qurib yurmaydi. Voy, bor. Qayerga keldik? Oh my god. Shunaqa joy. Bular ham hammasi bepul. Vau. Qaranglar. Domik o'xshab, bolalar uchun qilgan, bolalar aylanib yurish uchun, o'ynash uchun. Singapurda ataylabdan bolalar uchun har doim harakat qilishadi, chunki onalar farzandli bo'lgandan keyin mas'uliyatini sezadi albatta. Eh, hamma bolasi uchun nimadir qilishga harakat qildi. Singapur ham juda ham aqlli, bolalar uchun ko'proq narsa qilsa, onalar o'sha joyga borishga harakat qiladi. Masalan, uzoqdan ko'rsataman. Sal ovozim g'alatiroq chiqadi bilasizlar, chunki har doim gidim maskadamiz. Biz maska. Voy qizim. Ay. Qizim. Leyla qani Leyla? Leyla qani? Stadium, you can see the fireworks. Ay, bizda Xo'jamir juda ham besabr bo'laydi. Ancha sabrli bo'lib qoldi singlisining orqasidan. Onam vechna shoshib yurardi. Vau, see? Qani, ichida nima bor ekan? Ko'p chiqamiz seni. Hacı kuku kılamızın burada. Hemen de burada yan burada yastığım la. Bir yumur yoksa bularken. Going, going inside. Bir yoldan kılıştığımın şu yatamanda. Öyle ben ki videolarım sizlere yok vardı. Eğer numadır yengeliyle korumak için bu sil. Albatta yazıp kaldırıyla. Komentariye gelin sizlere kursatçıya hareket kılama. Clean up, okay, clean up, clean up. Кто там бежит? Зиань? Это кто? Она, кажется. Ай! Иди.
Thank you. Ayol, ayol ne yapıp çıktı? Курсы тузалып кетер, Лейла. Я раньше выглядела сразу. Все, депрессия прошла. О, кызым, секен-секен. Депрессиядан чықты. Айолы кишире, шоппинг-ланды курса, насланды курса. Депрессиядан чықып кетер. Ну, бьё, дейм, шынақа. Растом ли анақасы бор, бьём. Это уже у взрослых людей депрессия лечится. Ага. Секен-секен-секен. Эй, you don't know how to see that. Good job. Okay, just sit. Okay, jump. Tekin joy var ekan. Tekin joy yaxshi deb abi anu. An tekin joyda o'tirsangiz bemalol xotir olmasdan o'tirasiz, bu yozmayapti. Qarangchi, bu ham tekin ekan. Bolalarga qiziq-qiziq narsa bormi ekan? Ko'rishdi. Bugun Leylaning sochi shunaqa, chunki shunaqasini qo'xladi. Sochini yig'dirmasak, taramasak ham bo'lmas sochini. Bu shunaqa nastroyenie bunda. Chunki yaxshi. Yaxshi uxlamadi kechqurun umuman. Tishi. Сразу to'rttasi yorib chiqdi o'zi ham. Sekin chiqdi, sekin chiqdi, birdaniga yorib chiqdi hammasi. O'zi ham qiynadi. O'zim ham qiynalib chiqdim. Yur. Judayam katta joy. Bu albatta boshqa shahardan kelgan narsalarni ham vistukalari bo'ladi. Ular desam masalan platni. Shuning uchun nima ko'rsangizga bo'lavere. Hamma narsa mana bu joy mamlaqa tashqaridan ko'rinishda. Singapur tarixiy joylardan bittasi desa ham bo'ladi. Hozir xuddi mana shunaqa remont oqqa bo'yalgan, mana shunaqa daraxtlar qilingan, xuddi shunaqa qilib yasashgan. Bu bo'lsa ichki qismi, mana shunday qilib ichki qismini ham bu yerdan ko'rsangiz bo'ladi. Sanga qilib ko'rsataman. Qamoqxona ham bordi. Bu yerda vaqtinchalik. Sizga ko'rsataman. Bu olib sud bo'lgan, sud eng katta sud bo'ladigan, mana shu anaqalarni ishlanib ko'riladigan sud anaqasi nima deydi? Adresini to'y etibman. Kurd deyiladi. Ingliz tilida. Shunaqa joy bo'lgan. Hozir shunaqa muzeyga, galereyaga aylangan, ichida har xil narsalar bor, bu aytib o'tganimdek. Endi hozir sizlarga oldingi mana shu sud vaqtida odamlarni vaqtinchalik qamab qo'yilgan joyini ko'rsataman. Mana shu joyda sud bo'lgan. Bu vaqtinchalik odamlarni shu yoqqa qamashgan. Chunki bilasiz, sud vaqtida odamlar juda ham katta bo'lgani uchun uzr so'rayman. Oy. Hech kimga nasib qilmasin. Lelano. Bunaqa joylar albatta. Huh? What? What do you mean? Ah, mana mana shunaqa bo'lgan joy. Mana shu yerda o'tirishgan. Mana shunaqa. Bitovli. Kishkina sig'masa unaqa joy. Unitas. Mana yerga o'tiradigan, lekin buni suvini
tashqaridan odamlar naq qilishadi bularga. Chunki nimadir sabab o'sha bezapasnost qilingan. Suvni oqizish uchun tashqarida. Yem yo'da ham mana yana bitta. Yaxshi ko'rmayapti, yaxshi ko'rmayapti. Men qo'limdan kelgancha harakat qilyapman sizlar uchun. Oy, qizim. Ay, upala qil. O, cluster. Mana qil, mana qil. Ochilarkin, yo'q, qo'yibdi, ochmoqchi. Albatta, bu mana sud zali bo'lgan, mana shu sud zaliga olib kelib, mana shu yerda koridorlari, to'g'ri, mana odamlar sud qilishgan. Uzoqroq qilib olaman. Ishqilib, juda ham katta ularni istoriyasi. Mana qaqa yashab ketishdi uydagilarim. Bularsa juda ham oddiy ko'rinadi, oddiy rasmdek. Ha, lekin bunda bilasizlarmi nimasi bor? Mana shu narsalarni magnit qilishgan bo'ldi uchun joylashtirish uchun. Bolalarning miyasini ishlatish uchun, bolaga qiziq bo'lish uchun, suqushni bo'lishi uchun emas. Chunki bilasizlar, bola ularni narsalarga unchalik qiziqmaydi. Shuning uchun zerikib qolmasligi uchun shunaqa narsani o'ylab topishadi mana. Skeletlar. Qanaqa qilib. Mana, juda ham chiroyli. Mana shu joy. Singapurliklar juda ham Singapurda yashagandan, tug'ilgandan faxrlanishadi. Juda ham davlatidan faxrlanishadi. Albatta, orasida jinnilari chiqib qoladi. Yana любой shaharda opposition bo'ladi, ya'ni davlatga qarshi odamlar. Ularning o'ziga sabab bo'ladi. Lekin ko'pincha yoshlar hozirgi yoshlar juda ham davlatidan mamnun. Chunki ularga sharoit juda ham zo'r yaratilgan. To'g'ri, Singapur juda ham qimmat bo'lishi mumkin, lekin mana hozir uy olsa ham yordam bo'ladi. Ey, mana davlat bu oy ham hamma fuqaroga 700 dollardan berib chiqdi. Prosta tak. Bu yerda ham. Mana suvga tashlamaydi bunaqa narsalarni deyishyapti. Albatta, suvni asriylik, dunyoni asriymiz, yer sharini asriymiz degan joyi. Shunaqa narsalar mana shu. Mana qilib hamma narsani o'ldiradi debatti mana. G'ich-g'ich ma'no dedi. Ma'nom sen ma'no. Bu yerda nima ekan? Bu yerda ham bir bolg'ona bor ekan. Mana shunaqa narsa ekan bu ham. Bu yerda vau. Ketdik, patapush. Bu yerda bolalar uchun o'tirib. Mana bunday qilib olaman. Ay, xudoyim, senga shukr. Mana o'tirib, maza qilib, kitob o'qisanglar, telefonda yoki internetda u narsani montaj. Mana bu yerda skatochka qilingan. Mana yaqinroq qilib olaman. Bu yotib olib, chim shoqqina. Endi bu nima? Mahorat ko'rar ekanmiz, qani. Vau, presete. Are mandanare. Sizlar bilan bo'lishganimdan juda ham xursandman. Nimadir bor ekan, shu yerda ham to'lab ketdik. Nimadir bor ekan, albatta. Shu bilan hammasini bir kunda aylanmaymiz, chunki bolalarim ham charchab qoladi. O'shaning uchun keyingi safar yana olib kelaman va yangi narsalarni sizlarga ko'rsataman, xo'p? Joycha xabar bo'lmanglar. Endi biz dalshi ketdik. Bugun o'rtalarimiz bilan uchrashadigan kun.